Assalomu alaykum. Russian ishqibozlari, YouTube ishqibozlari, aka-ukalar, hop akalar, bugun sizlarga 3 dona yaxshi sovlig'imiz bor. Videolar Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan qilyapmiz. Ismim Abduqodir, o'zimiz qo'radan qilyapmiz. Hafta kuniga muborak juma, juma ayyomlaring hammalaringga muborak bo'lsin. 2026-yil 27-mart. Xo'p, akalar, 3 dona sovlig'imiz bor. Qo'ldan kelgancha o'lchab chiqaramiz. Vaqtni ko'p cho'zmaymiz akalar, qo'ylar ham issiqda qiynalmasin. Xo'p, birinchi, ikkinchi deb hisoblayveramiz. Birinchi qo'yimizni состояние sini ko'rsatishni boshlaymiz. Xo'p, tishlarini bitta ko'rsatib qo'yinglar. Tishlari to'rttadan oltiga chiqaryapti. Ha, tenglamagan. Ha, quloqlari hozir разрез larni ham ko'rsataman. Разрез mana beligacha разрез jonivor. Костяк lari мощный, tikka, tekis. Ikkinchi qo'yimiz tishlari oltitamikin, sakkiztamikin, shunaqa, lekin состояние ideal. Mana. Buni ham orqalaridan ko'rsataman. Orqalari tekis yotmagan, boshqa qilmagan. Xo'p, uzoqdan umumiy ko'rinishi, ha, o'lchab ham ko'rsatib qo'yaman qo'ylarni. Bo'y bastlarni ko'rib olasizlar. Birinchi qo'yimizni bo'yi. Xo'p, bismillah. Metrni qo'yib ko'rsataman, nechini ko'rsataman, shunga pul berib olaverasizlar akalar. Mana. Bo'yi, birinchi qo'yni bo'yi. Juni yo'q, 1 gram juni yo'q, junni oldirib tashladim kecha. Ikkinchi qo'yni bo'yi. Qo'ling qo'y, bunisi novcharoq. Ikkinchi qo'yni bo'yi. Hozir quloqlarni ham o'lchab ko'rsataman, metrni olib kelib olay. Ha, birinchi qo'yni qulog'iga qo'yadigan bo'lsak, metrda 20. Bular quloq o'lchangan, garantiya bularga. Buniki 18, 18. 18. Hozir uzunligi metr qo'ymadim. Uzunligi ham, bo'yi necha chiqsa, uzunligi undan 1 sm, 2 sm kam chiqmaydi. Hech qanaqa haligi. Xo'p, akalar, bu birinchi, ikkinchi qo'yimiz. Hozir uchinchisini ham ko'rsatib o'taman. Bu birinchi 1 2 ni narxi 15 milliondan, доставка si ichida, O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beraman. 15 million. Yeb-icharigi 1 oy garantiya. Xo'p, ikkinchi, uchinchi qo'yimiz o'ta ideal. Bo'yi 95 ga yaqin, hozir uni ham ko'rsataman. Hozir ko'rasizlar. Bo'yi 95 lik sovliq, bitta tuqqan sovliq. Xo'p, bular bitta ikkitadan tuqqan, hozir tumanga qo'shib qo'ydim. Ikkoviga ham bitta ikkitadan ishladi. Qochgan qochmagan Allohdan. Endi yana turadi bir hafta, yarim hafta atrofida turadi. Xudo xohlasa qochib qolsa omad. Костяк lari мощный, yotmagan, ikkovniki ham tikka. Ha, hozir uchinchisini ko'rsataman. Xo'p, akalar, mana bu uchinchisi o'ta ideal. Костяк ka ahamiyat beringlar-da, tikka. Bunaqa haliginaqa masalan qiyshiq qiyshiq emas, tikka костяк. Lekin sovliqda suyaklarini ko'rsataman. Men umumiy ko'rinishini uzoqdan ko'rsatib qo'ydim. Dumba разрез lar. Mana разрез. Четкий. Mana oyoq. Kalla qismlari. Ha, tishlari ham to'rt tish jonivor. To'rtta chiqar. To'rtta chiqaryapti. Sekin sekin. To'xta, to'xta. Sekin. Sal yo'qda. To'rt tish akalar. To'shi ham oldiga bir qarich chiqqan-da. Hozir Azimjon ushlab turgan o'zi qo'yni qandayligini aytadi. Salkam Azimjon yelkasi turibdi kalla jonivor. Xo'p, metrni qo'yib ko'rsatayda. Ushlab tur metrni. Hozir telefonni qo'limga olayda. Hop, bismillah. Qo'lingni qo'ychi. Akalar, qo'yni bo'yini ko'ryapsizlar, a? Aytdim 95 ga yaqin dedim. Mayda sovliq emas. Real borganda ham o'lchaveraverasizlar mana. Qo'yni uzunligi aytadi o'zi nimaligini. Qo'y o'ta ideal holatda akalar. Mana. O'ta ideal. To'rt tish holatiga hozir 93-94 salkam bo'y, to'rt tish holatiga akalar. Bu qochib, lambullab semirib bo'g'oz bo'ladigan bo'lsa, 95 ga xotirjam boradi, o'tadi ham. Xo'p. Xudo xohlasa yeb ichishiga hammasiga bir oy garantiya. Bu unaqa yeb ichishda muammo yo'q bular bittasida ham. Xo'p, bu narxiga keladigan bo'lsalar, aka, narxi buniki arzon emas. Buniki 20 million ustida. Kimda shabloniga счёт iga tushsa, telefon qilaverasizlar. Hali arzon qimmat deganlar, telefon nomerda o'zimga aloqa chiqsalaring, kelishtirib savdolashib olaverasizlar. Bular 20 milliondan arzon emas, 20 million ustida savdo qilib olaverasizlar akalar. Sovliq 90 dan oshiq, 95 ga yaqin sovliq. Bitta tuqqan sovliq akalar. O'tkazgan vaqtlaringga rozi bo'linglar. Qanaqadir haligi bir negativ fikrlar bo'lsa, telefon qilib o'zimga aytaverasizlar, kommentariyada ochko yig'ish shart emas. Sog' bo'linglar.